marvel hamma personajlarini ayolga aylantiryapti Bu buyog'iga barcha filmlar raso chiqadimi ayol xalq kim u shrakdagi fionami assalomu alaykum bugun biz ayol xalq serialining 3 uchinchi oldingik qismini ham tahlil qilganmiz albatta qismidagi siz o'tkazib yuborgan bo'lishingiz mumkin bo'lgan barcha yashirin belgilarni topishga harakat qilamiz kino olamidagi so'nggi yangiliklardan quruq qolishni istamasangiz telegram kanalimga obuna bo'lishni unutmang сilка albatta opisaniyada menimcha youtube kanalimizga obuna bo'lib layke bosib komentariya yozishingiz bizga motivatsiya berishini eslatishim shart emas bugungi videoda siz yangi kapitan amerikani akasi serialda chiqdimi serial bosh o'zi kim bu elf haqida nimalar ma'lum va boshqa qiziqarli savollaringizga javob topasiz qism boshlanishi bilan Jennifer xuddi bu yerda ming marta bo'lgandek imil blonskiy saqlanayotgan qamoqxonaga kirayotganda mana bu belgini ko'rib qoldim a 113 yuz o'n uch bu belgi disneyga tegishli bo'lib Pixar kompaniyasining barcha multfilmlarida chiqadi shuningdek uni hatto Marvel ning ham ba'zi filmlarida ko'rib qolamiz niki ramiz telefonidagi ijtimoiy tarmoqlarning birida voi akkauntini topadi bu kadrdan ularning ikkisi ham ulangan yagona inson bu Bruce Banner ekanligini ayon bo'ladi bundan tashqari u ishlagan joylar qatorida hozirgi kunda oliy afsungar lavozimi ham yozilgan doktor Strange qasoskorlar cheksizlik jangida dunyoning yarmi bilan birga yo'qolib ketgandan so'ng u qaytgunicha o'tgan 5 yilda oliy afsungar lavozimini allaqachon vo egallab bo'lgan edi va shu paytgacha ham u bu lavozimda qoldi buni biz uyga yo'l yo'q filmida ko'rgandik bundan oldin esa u 11 yil kamartajda kutubxonachi bo'lib ishlaganini ham Doctor doktor ilk filmida ko'rgan edik bundan ham tashqari esa von supermarketlar tarmog'ida ham 9 yil ishlagani ma'lum bo'ladi nepalda kamartajda bizga bitta rasmda vongning tarixini birdan ochib berishdi to'rtinchi devorni yana bir buzilishida esa kutilmagan hodisa sodir bo'ladi ya'ni devorni buzishdan oldin qandaydir ovoz eshittiriladi shu paytgacha to'rtinchi devor buzilishlarida bunday holat sodir bo'lmagan edi ha mayli bunda to'xtab qolmay davom ettira qolamiz yangiliklarda esa odamlarning ayol xalqqa reaksiyasi ko'rsatilgan bu haqiqiy olamdagi odamlarning ayol xalqqa reaksiyasi bilan bir xil desak ham bo'ladi ya'ni bizning olamdagi har bir personajning ayol versiyasi chiqqani odamlarga yoqmayotgan edi komentariyalarda ham bu davom etmoqda televizorda esa yana bir g'alati hodisa yuz beradi Gideon wilson ismli odam u yerda chiqishini nazarda tutyapman bilmaganlar uchun komikslardagi Sam wilson ya'ni sobiq lochin hozirgi kapitan amerikani akasi ismi ham shunday edi Gideon wilson bu yoki marveldan belgi yoki rostdan ham Samni akasi bor ya'ni marvel kino olamida ham lochin va qishki askar serialida uni chiqmaganini esa u oilasidan ancha oldin chiqib ketib hozir uzoqda yashayotganini dalil qilib keltirsak bo'ladi yana bilmadim birinchi va ikkinchi qism tahlillarida men sizga jeniferning Nikki Ramos, pag va denis Bukovskiy kabi hamkasblari bilan komikslardagi aloqalarini tushuntirgandim U videolar kanalda va video apisaниsga turibdi bugungi qismda esa ayol xalqning yana bir hamkasbi Mallory book bizga tanishtirildi personaj komikslarda ham mavjud bo'lib jennifer bilan ularning aloqalariga albatta havas qilib bo'lmaydi Mallory komikslarda eng kuchli advokatlardan biri bo'lgan va deyarli hech qaysi ishda mag'lub bo'lmagan ammo jenniferning xatoi tufayli book yutqazadi va nomiga albatta doq tushadi shundan keyin u hatto yovuz personajlar bilan birlashib ham ayol xalqni to'xtatish rejalarini tuzgan runa ismli elfni esa hech kim ko'rmay qolgan bo'lmasa kerak komikslarda runa ismli azgardlik umuman olganda qora tanli valkiriya edi albatta serialdagi runani komikslardagi runaga umuman aloqasi yo'q valkiriyani esa undan ilqomlarni yaratgan bo'lishlari mumkin personajning qobiliyatlari albatta lokinkiga o'xshash hatto transformatsiya ham ikkalasi ham ko'rinishni o'zgartira oladi katta ehtimol bilan esa personaj asgarddan yerga kelgan kemada bo'lgan edi ya'ni tor ragnaagi chunki u sudda heymdalni gaplarini ishlatib qutulib qolmoqchi edi torning 3 filmi yakunida heymdal asgard joyi emas balki odamlardir degandi ammo sud zalida bu gaplar o'tmaydi elfning aytishicha uning oilasi Elfheimdan Asgardga elchi sifatida kelib u yerda qolib ketgan Elfheim Asgardning 9 olamidan biri shu paytgacha u olam hali marvelda umuman ko'rsatilmagan asgardning yagona olami jennifer bilan suhbatda yerning oliy afsungari Wong bir nechta afsunlarni eslab o'tadi birinchisi albatta o'rgimchak odam 3 filmida ishlatilgan xotirani o'chirish afsoni edi bu ishni qilmasligini aytdi shuningdek u oyna va soya olamini ham eslab o'tadi oyna olamini hamma bilsa kerak soya olami esa katta ehtimol bilan tor to'rt filmining gorning olamiga ishora bo'lgan pagning YouTube ning marveldagi versiyasi screen ni ko'rishimiz mumkin bundan tashqari har doimgidek qr kod u yana aol hal komiksiga olib boradi xuddi oldingi qismlardagidek ingliz tilida ammo tekin jirkanch saqlanayotgan qamoqxonaga qaytsak yana yursa uchadigan lazerlarni ko'ramiz to'g'risi bu lazerlardan qanday foyda borligini umuman tushunmadim axir odam o'tsa baribir ku. sud jarayonida emil yana jirkanchga aylanadi eng qizig'i soqchilar bu holatda shokka tushib qolishadi demak ular jirkanchni qanday to'xtatishni bilishmaydi marvelda fuqarolar urushi va ayol xalq serialini birinchi qismida ko'rganimizdek ishni to'xtatib turuvchi qurilmalar allaqachon mavjud lekin ularni negadir jirkanchga qarshi ishlatishmayapti qiziq jenifer qamoqxonani tark etayotgan vaqtda muxbirlardan biri undan qobiliyatlaringiz sababchisi mafiya hujumimi deb so'raydi albatta serialda unday emas ammo komiks muxlislari buni sezishdi komikslarda jeniferga mafiya a'zolari hujum qilgan sababli unga qon quyish kerak bo'ladi va bu ishni bryus qilgani uchun jenniferda qobiliyatlar paydo bo'ladi serial yakunida ayol xalqqa hujum qilgan jamoa nomi komikslarda reking Crew edi serialda ular ancha kuchsizlashtirilgan Kinjalik ko'rganimizdek ularga Jenniferni qonini olib kelish buyurilgan katta ehtimol bilan serialning bosh yovuzi bu qon orqali yangi xalq yaratmoqchi yoki esa uni qora bozorda shunchaki pullamoqchi ko'pchilik yashirin yovuzni lizer deb taxmin qilishmoqda biz uni oldin ham ko'rgan edik biroq komikslarda ular xud, ya'ni kapyushon nomli personajga ishlashgan eng qizig'i esa tez orada hud temir yurak serialda bosh yovuz rolini ijro etadi yashirin yovuz bo'lishga yana bir nomzod esa qurbaqa personaji Treylerlardan ma'lumki personaj serialda debyut qiladi va aynan shu personaj ortidan Daredevil, ya'ni kaldakesar ham Marvel kino olamidagi ikkinchi proyektida chiqadi ularning qurollariga kelsak komikslarda ular qobiliyatlarini Asgard afsuni tufayli olgan bo'lsa serialda ular qurollarni yangi Asgarddan olishdi keling titrlardan keyingi sahnaga o'tmaymanda videoni shu yerda to'xtatamiz oktyabr oyigacha kanal obunachilarini sonini 1000 ta bo'lishiga harakat qilyapmiz qo'llab yuborasiz degan umiddaman keyingi videomiz katta ehtimol bilan agar serial o'zbek tilida chiqsa uzuklar hukmdori qudrat uzuklari serialini dastlabki qismlarini tahlili bo'ladi xayr salomat bo'ling